Assalamu alaykum qərindaşlıq qandaşlar. Mən Amerikadan doktor Mehmet İman. Mən bu gün bu şü koronavirusunki təhlidlər toğrusu da bəzi mülahizələri elib verib özəminki bu xəstəlinin kalkusu təraqqiyat ahvalıq nisbətən bəzi kəs qaraclırımı sizlə bilən ortaqlaşmaqcı. Mən bugünkü timir kelishdim burun bu şü koronavirus toğrusu da azraq çünçü verib ötəy. Ə, bəzi qeyrəndaşlar biz koronavirus deməyimiz, Vuhan virusu yoxsa Xitay virusu deyimiz deyib təklif edənlər var. albatta bu qitmishu uxandan boshlangan bu vabakisni keltirib chiqargan u virusni biz vuxan virusi yoki xitoy virusi deb atsak h bo'ladi biroq bu kronavirusi deganimiz yolg'iz bu qitim kasal tarqatgan bu virusga qartilgan ism bo'lmasdan bu koronavirusniki o'rtoq ismi

ko'ryotganinglar bir e, ming ikki yildan burun e, bayqalgan korona virusniki tizimligi bo'lib e, bu yerda 50 virus e, tizimlangan e, bu virusniki e, bayqalgan davlatlar bayqalgan il e, degandiklar e, rad tartibi bilan o'tir qo'yilgan bu yerda ko'rayotganimizdek ba'zi viruslar e, malaysiyada bayqalgan bo'lsa ba'zi e, e, viruslar yaponiyada bayqalgan e, ba'zilari amirkada anandiyai ba'zilari e, gollandiyada italiyada e, xitoyda e, Анан деген Канадада байқалған авирус лабылап, яна немедеме бақан Тайваньда анан деген грисияда дегендей, бұл 2012 жылдың бұрынғы 50 вирусының тизімлігі қойылған, бұланыңки, амысын біз коронавирусы деп атаймыз.

ularni ichida mutlaq ko'p qismi hayvon e, va qushlarda e, e, mavjud bo'ladigan e, koronavirusi bo'lib faqat e, yetti xiliniki hozirg qadar insonlarda kasal e, paydo qiladiganligi ma'lum bo'ldi e, bu yetti xil virusning ichida oldingi to'rt xili insonlarda aloyida e, tahdid paydo qilmagan va yoki o'limga e, sabab bo'lmagan bo'lib e, keyingi uch э коронавирусы э адамда алайда тәһтід пайда туп 2003-жылы SARS ни пайда кылган SARS коронавирусы, яны бириси мы şu оттыр шарыкта, оттыр шарык яны бириси азыр мы şu Wuhan'дын башыланган Wuhan пайда кылган yoki COVID-19 to'qqiz degan kasalni paydo qilayotgan mana shu yangi tipdiki koronavirusi yoki sars kronavirusi ikki bo'lib ə, biz buni albatta vuxan virusi yoki xitoy virusi desak bo'ladi lekin bu kronavirusi degan ismni o'rniga xitoy virusi yoki Wuhan virusi, virusi deb ishlatish tazi muvofiq emas chunki bu koronavirusi degani mana shu xildiki viruslarga o'rtoq ism bo'lib

Az, azraq zat berib o'tishni muvaffaq ko'rdim emdi bu shu uxandan boshlangan bu ba ksliga kelsak bu kasalni keltirib chiqargan u koronavirusini dastlabda Wuhan kronavirusi yoki yntajisiman koronavirusi ikki ming o'n to'qqiz degan bo'lsa eng oxirida dunyo sayyat tashkiloti uninki rasmiy ismini sars kronavirusi ikki deb beketgan bu virus odam badniga yuqumlangandan keyin iki günden 14 gün e, bazılarının deyişçe en uzun boğanda 27 günlük yoşurduğun məzgilini e, ki Adem'de COVID-19 dep atılgan e, ıı, payda bu kiselinin ismini ıı, e, Wuhan öpkeoluğu yani Wuhan pneumonia dep atıgan e, ıı, ki ıı, bu Dünya Sayyat Təşkilatı ıı, bu kiselinin ismini resmi COVID-19 yani korona virüs 19 dep atıgan şu bir adam de birisi virüsün ismi yani birisi şu virüs keltirip çıkan kiselin ismi ben kespi noktadan çıkış kılıp bu işkisini ayrım ayrım ataşını muhabbet gördüm. Kıyırındaşlığa bu akta azıraqa çüvenci bir ötüşünü doğru gördüm.

bu koronavirus inson koronavirus bilan yuqumlangandan keyin hamma e, e, odam kovid e, o'n to'qqiz yoki vuhan o'pka olig'i degan kasalliga taraqqiy qila degan vaqtida notayin hozir e, qadar sakson e, prosent odamniki aloida alaqa e, e, yuqorishu nafas yo'lida ba'zi alomatlar kasal alomatlar bo'lgandan boshqa e, bu Covid 19 to'qqiz yoki shu e, Wuhan o'pka olig'i degan kasalga taraqqiq

ajat ojati yo'q e, bu kasal odam e, e, badiniy bu virus bilan yuqumlangandan keyin e, taxminan uch e, hafta ichida ya'ni yigirma bir kun ichida uyan buyan bo'ludi bunday e, e, deganda yoki o'lidi e, yoki talto'kis soqiyib ketadi degan gap yani bizniki shu agar bu virus bilan yuqumlanasak uch afta vaqtimiz bo'ladiu yana uyam buyan bo'lish uchun shuna buydadi bu virus bilan yuqumlanganlarninki hammasininki o'lab ketidi yoki ig'ir kesalgi griptor bo'ldi degan gap yo'q faqat yigirma prsent adamninki balgulik kasal taraqiy qilganligi ularning ichida besh persentning ig'ir bo'lanligi anandan keyin bu ə, virus bilan yuqumlnib Ə, mutlaq yuqumlangan mutlaq ko'p qism adamniki 21 kun ya'ni uch hafta ichida uyan buyan bo'ldiganligi ma'lum albatta ayrim kasallik ayrim ayrim ahvollarda uning uninin qisqa bo'lishi yoki unidin uzun bo'lishi mumkin lekin mutlaq ko'p sondagi kasal insonlar bu virus bilan yuqmlangandan keyin uch haft ichida asosan bir natija chiqadi buyadegan gap natijasi də yuqorida ay o'tganigidek birisi talto'kis saqiyib ketishi mumkin ya'ni salomatlik asli kelishi mumkin yana birisi saqiyomasa o'ylab ketishi mumkin o'lab ketish nisbatiga men bu leksiyani keyinida tafsil toxtatilib o'tilman Hem de bu COVID-19 ya ki koronavirüs kisili 19 e, diyen bilen e, şu e, kisel alametleri en okşaydıgan e, kisellik e, birey zukam e, yani birisi adetlik zukam bulup E, da nurgun ortak e, kisellik alametleri var. Elbette e, bu alametlerinin bazıları e, COVID-19'da asaslık bulup e, ihbarlense e, bazıları zukamda e, Amda Hem de COVID-19 2009'da e, asaslıkı şu burnudun su akıdığı ahval e, önce e, köp e, bomay, bomayken e, köpün çallarda kuruk ütel e, e, yerip çarçaş e, baş ağrış, muskul muskulla ağrış e, digelle e, bu e, bu covid 19 anandan keyin mə şu e, yuqumluq sulqam yak adat kuzukamlarda hamısı ortak bolduğan alametlə faqatla alaqa e, burnidan suv iqish e, man odatgi zukam bilan yuqumli zukamda e, biroz e, bo'lud e, bo'lud ko'proq ko'rildi lekin man kovid 19 to'qqizda ko'rilmaydi anan keyin qizish covid o'n to'qqiz bilan yuqumli звукamda ko'p ko'rildi odatgi звукamda ko'p ko'rilmaydi e, e, shunga buni hamda bu kasallik alomatlarini mshu bizninki o'zimizni qiyosimizga asosan tamoman farqk etish uncha oson emas ko'p o'xshashliklar bor endi bir o'xshamaydigan yerda bir faqatla shu bir mana shu o'talniki covid o'n to'qqizda quruq bo'ldig'anligi anandan keyin halni ko'p bo'lmaydiganligi anandan keyin burni iqib munda suv oqadigan ishlarniki covid o'n to'qqiz bo'lmaydiganligi odatdagi zukamda bo'ldi'anligi o'tirib qo'yilgan o'xshamgan odamlarda o'xshamgan kasalla alomatlari ko'rilganligi uchun buyada deyilgan bu covid o'n to'qqizda ko'rildgan kasallik alomatlarinig hammasiniki hamma odamni ko'rilishi <laughs> natayin ba'zilarda bir <laughs> narsasi ko'rilsa <laughs> yana ba'zilarda boshqa bir narsa ko'rilishi mumkin bu faqatna kasal ig'irlashmagan ahvoldagi kasallik alomatlari albatta bu kasal taraqqiy qilib yig'irlashgan vaqtida o'pka bo'rak aad nima jigar ta'sirga uchrab bulibak o'pka iyg'iri ta'sirga uchrab nafaslinish qiyilishidigan gap bu vaqtida pariqlandirish uncha qiyin bo'lmasa kerak lekin dastlabda mshu aqa doktorxonaga berib munda yetib qilishning oldidaki yengil mazgillarda tariqlantirish uncha oson emas albatta man e, e, yuqorida ayi o'tganigidek faqata e, birisi qurq o'tal anan keyin ikkinchisi zuama bo'ladigan shu burni suv iqish ahvoli kovid o'n to'qqizda bo'lmaydi odatdaki yuqumliuam bilanbo'ldi e, bu faqata kasalniki e, yengil vaqtidaki e, kasal alomatlardagi farqlar e, kasal yig'irlashgan vaqtida men yuqorida deb də o'ganidek choqim e, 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 doktorga ko'rinish e, rasmiy e, diagnoz qo'yishga to'g'ri keldi Emde bu bu Wuhan bu, öpkeliği ya ki Covid 19 ya ki e, Corona e, virüsü kisili 19 diken bu kisel e, deslepte 13. E, gün cayının e, peşinde ұлғандың ә, башланған тәп қаралған болса, азыр өкесәлініңке ә, 2019-ын 11-нің 17 жүкіністі алды бұрын башланғалығыны отыр құяуды дұ. Да. Бірін ә, жүйіненке 23-нің жүкіністінің ә, бұл xalqaroning alayidi diqqatini qo'zg'agandn buyan hozirg qadar bu kasallik tiz tarqab butun dunyo miqyosida aloyida andisha qo'zg'idi bu vaqtimi nurg'ulli'an mutaxassislar o'zlariniki parazlarni o'tira qo'ydi buyada amda ang qo'rqiншlы bo'gaн bir necha mutaxassislarniki bu kasalniki butun dunyoni oposiniki kucikkkisiga ya'ni yetmish birsen nopostga dunyo nopostni yetmish bir sent odimiga ta'sir ko'rsatganigini otiro qo'yishi qoy, qoy, bo'ldi buni yolg'iz bir adam degan bo'lmasdan bir necha мұшы дүнияға тонылған мұтқасыла отыр қойыл, қойған бұғалық үшін ә, дүнияда алайды ә, тәсір қозғап, ә, нұрғын дөйләтләнің ке ә, бұ кесәлге алайды итвар берішіне, анан екен инсаланың бұ кесәл тоғырсызда алайды әндіші қылышіне ә, ә, қозғымақта. Әгер mutaxassislar deganligidak bu virus haqiqatdan dunyo noposniki uchdan icki qismiga ta'sir ko'rsatsa jami besh milliard odamniki yuqumlishi mumkin shundoq bo'lgan vaqtida taxminan bir yuz ellik million odam o'lib ketishi mumkin

aytishlar qirg'an vaqtida ellik milliondan yuz million odam o'lib ketgan ekan shu shu sababdan agar shundoq bir poja qaytlansa bu qitimqi bu uxan virusi sababi dimi yana bir yuz ellik milliondan ortiq odam o'lib ketishi mumkin degan taxmin o'tirg'ic chiqyattiu endi bu sonay ko'p son uchun bizningki tunj bolab qolimizga keldigan suvol bu mumkinmi degan suvol men bu haqda tuvanda o'zamniki ko'zqarashlarni o'ti qoyib o'tmoqchi bu xan o'pki yoki covid-19 to'qqiz degan kasal xitoy sirtida keng tarqashga boshlagan vaqtida ko'pincha kishilar bu kasalni yuqumli zukan bilan оқшатқан чунки ә, мәйлі америкада болсын мәйлі дүнияның басқа жайларда болсын ә, бұл юқымлық зукам әр жылы қышты тар, тарқап ә, нұрғын адамларды кесел пайда қылып ә, нұрғын ә, адамларда ә, пайда қыған болсы ма лекен ә, біздіңке бұл ә, диқытымызды бұл коронавирусы ә, кеселдегідек ұндағы қозғымаған shunga bu yerda shu yuqumliq zukan bilan bu vuhan o'pkaligi orsdiki e, ba'zi e, solliq ma'lumotlarni e, sizlar bilan o'rtoqlashib o'tmoqchi şey e, ikki ming o'n sakkizinchi yildan ikki ming o'n to'qqizinchi yilgi bo'lgan qishda amirkada e, taxminan o'ttiz beshda besh million odam shu e, yuqumli zukam virusi bilan yuqumlanib e, ularning ichida o'n e, oltida besh million odam doktorga ko'ringan qolganlariniki e, yuqumlangandan keyingi e, kasal alomatlari ba ko'z ko'rinarlik bo'lmg'achqa ular kasal e, doktorga berib ko'rinmagan e, lekin o'n oltida besh million odam doktorga ko'ringan Ұланың іші де, бұл докторға көрінген 16-20 милин адамның іші де 190 мүн 300 адам балын сұйатқан, 34 мүн 300 адам өлеп кеткен. Яны кесәліге бұл үйқымдық бұ жүкем вирусі біля үйқымдан құчыланын ке ә, докторға көрінш ә, ниспіті 46% 20-дің азырақ, anadnkeyin balansda yetish ya'ni e, ig'ir e, e, kasalk gripdor bo'lish nisbati birdu to'rt persent o'lish e, nisbti noldu bir persent bda yotganlarninki o'lib ketish nisbti yetti persent ya'ni garchi bu kasalniki o'lib ketish nisbi bo'lsinmi nolda bir persent bo'lsini lekin kasal bo'lgan odam amirkinin o'zida butun dunyoda emas faqat amirkada o'ttiz beshta besh million odam yuqumlinib o'n olti yarim million odam kasal bo'lgan to'rt yuz to'qson ming o'lyiz odam лнс yotqan o'ttiz to'rt ming ikki yuz odam o'lgan lekin biz bunnga aloyida e'tibor bermagan yoki bo'lmasa bu hozirgi bu vuxan o'pkalig'idek unda bizda uh, ig'ir uh, andisha paydo qilmagan endi bu vuxan o'pkaligi yoki bu covid o'n to'qqiz kesilia kelsak hozir qadar bir yuz o'tiz yetti davlatda bir yuz qirq besh mingdan ortiq odam yuqumlangan bu bir yuz qirq besh ming odamni bu yuqumlangan bu bir yuz qirq besh ming odamni bu butun dunyodaki ya'ni bir yuz o'ttiz yetti davlatniki yolg'izmishu amerikadadiki e, e, yuqumli zukam e, virusi bilan yuqumlangan o'ttiz besh million odamga slistiran vaqtida hech nima emas ulardin hozirg qadar o'lguchi besh ming to'rt yuzdan ortiq odam bo'lib e, ulamo yuqumli zukamdan o'lab ketgan o'ttiz to'rt ming ikki yuz odamga nisbatan faqat oltidan beri lekin bu kasal bizga e, nisbatan yangi kasal bo'lganligi uchun u kasalga nisbatan biz nurg'ulian narsani bilmaganligimiz uchun bu e, ba'zi qiyos va e, e, taxminlar bilan biz shundaq e, e, andisha qilyapmiz E, yani bir bizni andishiga solgan ish e, uninki o'lish nisbiti bo'lib hozirga e, qadar e, bu kasalniki o'lish nisbiti uchdu sakkiz prersent yuqumli qsu ham garchi o'ttiz besh million odamga tarqagan bo'lsinu amerikada lekin uning o'lish nisbiti 0.1%. bir agar e, bu kasal e, ya'ni COVID-19 yoki ya Wuhan o'pkaoligi e, yuqorida deb o'tganligidek yetmish prsent dunyo nopoan yetmish prorsent ya'ni besh milliard odamga e, yuqsa e, bu nisbat bo'yicha yuzallik e, e, milliondan ortiq odam o'lib ketishi mumkin hamdi agarda e, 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 e shunday bo'lgan vaqtida anankeyin uninki e, bu sababdan o'lib ketganlarninki e, soni yuqumli i sababini o'lab ketgan sondi ko'p bo'ladi. ya'ni yuqumli zukamda o'lab ketganlar e, o'tiз to'rt ming agarda shu yetmish odam yuqumlangan vaqtida bu xan o'kalig bilan anidenki o'lab ketganlar yuz millionga yetib anan dekin haqiqatdan bir xil qo'rqinchli ahvol yuz berdi e, lekin hozir ahvoldi qaragan vaqtida bu covid o'n to'qqiz kasal gripta bo'lgan odam bu yuqumli zukam grita bo'ganlardan ko'p t bo'lib bir yuz otiz yetti davlatda bir yuz qirq besh ming odam ularning ichida o'lib ketganlar besh ming to'rt yuz ya'ni yuqumli zukam bilan faqat amerikada o'lib ketganlarniki oltidan beriga to'g'ri keladi bsyotganlarniki o'lib ketish nisibi o'n bes 15%. yuqumliq zukamdan yetti prorsent ulardan birasi yuqori umumyuzlik o'lib ketish nisibi yuqumliq zukamdan ə, 38 sakkiztasi yuqori lekin ban yotgan ya'ni ig'r kasalliklarning ichida o'lab ketish yuqumlisa birasi yuqori yuqumli sukamnin yetti prorsent bu kovid o'n to'qqiz yoki uxan o'pkalig'iniki o'n besh prosent bu kasalniki ya'ni andishi paydo qilgan yoki dunyoni vaiman sabablarniki birisi mushuamd lekin mutlaq sonisisa vaqtida bu uxan o'pkalig'i bilan mayli yuqumlanganlar bo'lsin mayli o'lib ketganlar bo'lsin bu yuqumli zukamga nisbatan hech nima emas ya'ni uni dinai ko'p oz az, hozirgi ahvolda e, lekin e, biz kelgusi taraqqiyotda qandoq e, taraqqiyota yo'l bo'lganligini bilmaganligimiz uchun anandan keyin uniki o'lib ketish nisbatining yani, 3.8% prosent ya'ni yuqumliz o'tiz sakkizasi yuqur bo'lganligi uchun e, biz aloyida andi sh man tuandaamda bu kasalnikki o'xshamagan davlatlardaki o'lish nisbatini aanein bu kasallikning yig'irlishish ahvolini sulishtirib o'tmoqchi man burungi leksiyalarimda xitoy e'lon qilgan soliq ma'lumotlarga asosan ba'zi ko'zqarashlarimni o'tirib qo'ygan bo'lsama hamda ko'pinchamizniki bu xitoy o'tirib xitoy hukumati o'tirib qo'ygan soliq ma'lumotlarga nisbatan ishonmaslik postyerimizda bo'lganligimiz uchun buniga nisbatan biz bir ishonchli bir yakunga erishaolmagan lekin hozir andi xitoy sirtidaki bu kasalliklarniki ko'payishiga agishib bu haqda biz mustaqil bir soliq ma'lumotlarga erishib unindin ishonchlik bir yakun chiqarish sharoitiga ega bo'ldiq bu e, nimada hozir endi bu jadvalda ko'rsatilganigidek so'l taraf tikisi e, butun dunyodaki e, ma shu e, e, Wuhan o'pkanligi e, yoki COVID-19 to'qqiz kesaliniki ig'irilish ahvoli ya'ni shu e, e, Wuhan e, koronavirus bilan yuqumlangandan keyin e, ig'ir kasal giriftor bo'lish nisbati e, butun dunyoda 8%

mshu virus bilan yuqumlangandan keyin ig'ir kasallika gripdor bo'lish nisiti oltida olti prersent o'lib ketish nisibti uchda besh protsent bu 3 xil statistika ahvolni qaragan vaqtida ya'ni xitoy sirtida oltida olti prersent ig'ir kasal griptar bo'lishniui xitoyda to'qqiz prersent o'lib ketishn xitoy sirtida uch yarim prosen xitoy ichida uch to'qqiz prosent bu soliq ma'лumotlarnы qargan vaqtida xitoy hukumatı e'lon qilgan konkret solliq ma'lumotlar garh to'g'ri bo'lmasimi lekin nisbat jihatdan xitoy sirtidakidan bachon farqlanmaganligi uchun bu nisbatni yani balgilik foydalanish qimmati bor deb qarashqa bo'ldi amdi bu xitoy siрtida bu kasal eng ig'ir bo'lgan italiyani olsak italiyada m shu virus bilan yuqumlanqovchilarniki ichida biroz ig'ir kasalliklarniki nimisi o'n to'rtta yetti prsent bo'lab ularnin ichida o'lib ketish nisibi yettida ikki prorsent ya'ni bu iyg'ir kasallik gripdo bo'lganlarning yarimi tagida o'lib ketgan iranda ig'ir kasalliklarniki ahvolini bamigan lekin ironda o'lib ketish nisibi to'rt yirim prorsent ya'ni bu italiya bilan da ya'ni xitoy sirtidagi davlatlar ichida faqat italiya va iranda xitoydan yuquri bo'lgan e, lekin qolgan davlatlarda de, hammisda mayli yig'ri kasal girtor bo'lish nisibta bo'lsin mayli o'lish nisita bo'lsin amda xitoydan tuvan e, bo'lgan koreyani olsaq hozirg e, qadar e, bu koreya e, bu e, e, uxan koronavirusini bartaraf qilishda eng yaxshi bartaraf qilgan davlatning birisi bo'lib uningda ya'ni to'qson sakkiz prsent odamniki ahvoli biroz yengil faqat ikkida bir prsent odamning ahvoli biroz iyg'ir bo'lib hozir qadar o'lib ketish nisibi noldu to'qqiz prsent ya'ni bir psen toanrk bu yuqumlang'uchilarning ko'piyishigi agishib

butun dunyo miqyosida bu insonlar bu virus bilan yuqumlangandan keyin taxminan sakkiz prorsent odamni ahvoli biroz iyg'r bo'lib ularni ichida yerimi o'lib ketgan bu grafikda ko'rsatilgani ama shu xitoy ichida manshu xitoy koronavirusi yokiuxan koronavirusi bilan yuqumlnib Ə, bir birtaraf bo'lgan kasalliklarninki ahvoli bo'lib, yuqurdiki yishilrangliki saqoyg'ini, tovandaki o'lab ketganlarning soni bu grafikn ko'rayotganimizdek dastlabda yana saqayganlarnikijy boshlirida soqayganlar bilan o'lib ketganlarning nisbatchai yaqin bo'lgan ya'ni ellik prsentga yaqin odam saqaygan bo'lsa ellik prsentga yaqin odam o'lib ketgan keyin bu kasalniki taraqqiy qilishiga agishib yani bu virus bilan yuqumlanganlarniki ko'payishiga agishib

man burundan tortib ta'kidlab kelganga o'xshash xitoyda e'lon qilgan ba'zi soliq ma'lumotlar ishonchlik bo'lmaganligi uchun uni biz hozir qadar bir foydalanish ііі пайдаланыш қымметі ба

ko'rganimizdagidek ikhkinjoyniki jigirmainchi kunlari bu virus bilan yuqumlanuvchilarniki birtaraf bo'lgan odamlarning ichida yerimi saqaygan bo'lsa yerimi o'lib ketgan aandn keyin ichkinjoyning oxirgi vaqtida bu kasal bu virus bilan yuqumlanganlar tiz surati ko'payib o'lab ketganlarniki nisbi timaati yuqorilagan soqayib chiqqanlar nisbatan ozlab ketgan anan keyin ichinhaniki ichinaydan boshlab bu kasal bilan ya'ni bu virus bilan yuqumlanganlarnin ichida ko'p qismi saqaygan bo'lsa oz qismi o'lab ketgan o'n ikinchi o'n birinchi o'n ikkinchi kuni kelgan vaqtida yana o'lib ketganlarning soni ko'payishgi boshlagan mundaq chiqqan vaqtida italiyaninki ahvolida bu kasalga nisbatan bir xil turaqsizlik ahvoli ya'ni egizpaslik ahvoli bulab kalgusiga nisbatan mo'lcharlash qiyin bo'lgan bir ahvolk shakllanyatdi oanjo hozir shunga bu italiyaninki bu ahvoli bizni texima andishaga soladigan bir ahvol bo'lib agarda boshqa davlatlardashu italiyadagidek ahvol qaytalansa haqiqatan bu kasalning kelgusi oqibati mutaxassislar paraz qilgandek qo'rqinichli bo'lishi mumkin em бұл граф көрсеткені иранның ахвалы болып иран мо азыр мұшы қытай сұрты ә, бұл ә, ә, вирус білен үйкімініш ахвалы біраз иғыр оған дөйләт бұл графт көріватқанымыздық дәк үшкін жайның ке 19-20 жүкілдері бұл вирустың үйкімінғаларының өліш ниспетін айты үйкір болған яны сақып балыныстың чықалыла ko'p bo'lmagan e, mutlaq ko'p qismi o'lab ketgan ananden keyin ikkinchi joyniki 25 26 yigirma oltilarga bogan vaqtida o'lab ketganlar niki nisbiti tovallab saqib bansdan chiqqanlarniki nisbiti yuqorilagan mana 3 yninki o'n ikkinchi kuni kelgan vaqtida bu ə, bu virus bilan yuqumlanganlarning ichida birtaraf bo'lganlarninki mutlaq ko'p qismi saqib, oz bir qismi o'lab ketdigan ahvol shakllangan bumi bir yaxshi yo'linish agarda mushu yo'isniia bo'lsa ə, bu kasalninki kontrol bo'lish ehtimoligi ba degan gap Bu un janubiy koreya um, bo'lib, janubiy koreya xitoy uh, uh, sirtida uh, mush koronavirusi yuqumlanish ahvoli eng ig'ir bo'lgan uh, lekin bir bartaraf qilishi eng yaxshi bo'lgan uh, bir uh, davlat uh, bu kraft uh, bu janubiy uh, uh, koreyada uh, bu koronavirusi tarqalishi boshlagan dastlabki mazgillarda o'lib uh, ketganlar oz bo'lib uh, mutlaq ko'p қысым adamlar саи chыqib ketкен балництан chыqqан яғнi саламатlыk aсli kеygен үшінші айның башлары kelgan vaqtida o'lib ketadiganlarning soni biroz ko'payib mana shu koronavirus uh, bilan yuqumlib uh, uh, birtaraf bo'lganlarning ichida uh, yarimi o'lib ketgan bo'lsa yarmi uh, saqaygan uhinii ikki uch kunlarkea vaqtida unidan keyin uh, bu kasal bilan o'lib ketish nisi tovallab uh, ko'p odamlar uh, saqi chiqishga boshlagan uh, bu bumi uh, bizga bir umid berdigan uh, bir xil ahvol uh, ya'ni agar bu kasalniki kalgus taraqqiyoti shu koreyadagidek bo'ladigan bo'lsa ə, bizniki aloida qor andish qilishimizniki zo'rii qolmaydi deganlik bo'ladi ya'ni dunyo noposiniki uchdan ikki qismi yuqumli yuz ellik million odamninki o'lib ketishi yuz bermaydi degan xulosaga kelishga bo'ldi bu grafikda ko'ryotganimiz amerkininki ahvoli bo'lib uh, grafik ko'rganmizdek amrika xitoy sirtida bu kasal bayqalgan ang dastlabki bayqalgan bir davlat bo'lib uningda shu ikinjaynini oxirgi qadar bu kasal bilan o'lib ketganlar asosan yo'q deyarlik mutlaq ko'p qismi yani tal to'kis sаqайgan salomatligi asli algan nig beshig kelgan vaqtida bu kasal bilan olib ketish nisbiti uch yuqurlab саqайғаnlarniң nisbеti ozlaғan yani үшін айнык баслығы келген уақтыда сақайғанлар biлен ө'ліп кеткенlaрnің нisbетi эллик пірцен яғни ерім yерім болған бu ahvал италияныңкi ahvoli bilaн біраз о'xshiп кетеді ғо shuға mdimi ahvol unchalik yaxshi emas bu kasallikki eh, bu graft ko'rganimizdek o'lib ketishi bilan saqlayish nisba ikki yarda uchrashgan eh, yana ahvol biroz qaytlinish eh, bor eh, shunga eh,

amerikaning ahvolimi italiya bilan o'xshib ketadi ama yuqorida ap otganigidek shu xitoy sirtida shu uxan virusnii yumli ahvoli ang ig'ir bo'lib qolgan davlatlarning birisi janubiy koreya bo'lib janubiy koreya bu virus bilan yuqumlisniang yaxshi kontrol qilgan yaxshi bartaraf qilgan davlatning birisi Ə, bu grafni ko'rayotganimizdagidak bu janubiy koreyada bu uxan virusniki tarqalish ahvoli eng yuqori pallagiga ii joynin oxirlari jyig boshlari yetib hozir tuvallashga qarab yuzlangan bu naiti bir yaxshi yuzlanish agar ahvol mshundoq taraqqib qilsa bu kasalniki uzunga bormay kontrol bo'lishida chong umid bor bu uh, grafik korsatilgani italiyaniki ahvoli bo'lib man yuqorida a o'tgandigidek italiya hozir xitoy sirtida bu virusning yuqimlis ahvoli eng ig'ir bo'lgan bir taraf qilish nimsi eng nochar bo'lgan davlatniki birisi bo'lib bu italiyada ahvol biroz nochar ya'ni bu kasalniki xitoy sirti tarqalishi Italiyadagi o'xshash tarqildi'an bo'lib qolsa haqiqatdan biz andish qilgan shu pajialar yuz berishi mumkin bu amerkanii ahvoli bo'lib, ya'ni yuqorida deb ko'rsatilgan italiyaning ahvolidan jiq farqlanmaydi. amirkaninki avalini qarga vaqtdimu bu kasalniki Amerikadagi taraqqiyot avoli biroz odamni endishiga soldio ya'ni agarda bu kasalniki taraqqiyoti mushi bo'yicha manaan bo'lsa ə, buninki kontrol bo'lishi hili uzunga so'zildi degan gap e, ya'ni bu e, amirkada e, bu virus e, birinchi ayninki oxirlarda bayqalgan e, bo'lsimi hozirgi qadar bu virusninki tarqalishi eng en yuqori pallaga yetib e, q e, tөbang qarab ahvol e, bo'lmagan yani yuqoriga qarab e, shuna bu yois Ə, bu kasalni kalkuz taraqqiyotiniki texmi nachar bo'ldganligi ya'ni te ko'p odamlarniki yuqim'anligini ko'rlishboldi bu yuqorida men aytab o'tganligidek italiya bilan o'xshash bir ahvol endi man yuqorida bir necha davlatlarniki konkret ahvolini o'tirib qo'yib o'tdim ularning ichida odamgaa umid big'ishlaydigani janubiy koreya bolab janubiy koreyaninki bu kislolni kontrol qilishi xitoy sirtida en yaxshi davlatnin birisi hisoblandi

deden alayda ümitlendirdigan bir ahval ə... shunga bu kasal amdi kalgusi qanday taraqqiy qildi degan vaqtida hozir iniq bir, bir narsa demak qiyin ya'ni man yuqorida dab o'tgan to'rt davlatning ichida shu janubiy koreya bilan singapurninki ahvoli yaxshi agar dunyoninki boshqa joylarda ahvol mshunqa o'xshash bo'lsa bizniki bak andish qilishimizning ajdi qolmaydi agar ahvol mana shu italiya bilan amerikadek taraqqiy qilgan bo'lsa ahvol biroz nachar hisoblangan bo'ldi albatta yana oldimizdiki mana shu bir necha aftaa moim shu bir necha aftadaki o'zgarishlarga qarab bu kasalniki kelgusi taraqqiyotiga yana baho berish mumkin Бұл кеселінің азыр қадар болған тарқылыш әхвалдың қарға уақытыда ә, төвендекі бірнәтчі түрдікі инсалла бұл кеселігі ниспіттен ә, зиян кәшілікке ұшыраш иқтималы әң юқыры болған инсалла есапылынышы мүмкін. Біріндісі, яшанғалла болып мүй 70 яшын ашқалла, үшкіндісі өпкісті мәсілі бағала, яны нәпәс елді кесел бағала. uchinchisi har xil ost xarakterli kasal borlar masalani diabet kesili yurak kesili qon bisimi yuquri jigar kesili degand har xil ost xarakterli kasil bor insonlar bu kasalniki yn ko'p ig'ir ziyonkashlikka uchrashi mumkin to'rtinchisi ya'ni mmun kuchi ojizlar Қазыр қадар бу кесалдан таргылыш ахвалдын қарғау вақтыда, муши төтхылдик инсалла аң зиян, аң иғыр зиянғы учырап, айады хабабке учыршы мюмкін деп каралмақта. Юхыр деп уткандыки дайк, минаң бу кесалдан ниспиттан муши иқын қыбір ішіде күзадкен бяз ахвалларға асасланғау вақтыда, mening qarashimcha buyuk 5 beshinchi oylarda bu kasal kontrol bo'lishi kam deganda bu kasalni tarqalishi hozirgi nisbatan ostilishi mumkin agar dunyo mana shu janubiy koreya singapurlarniki bu kasalni kontrol qilishniki tajribalardan yaxshi foydlan olsa eng ko'p bo'lgan vaqtida 20 milliondan 1 million odam yuqumnib ulardin 25 besh mingdan ellik ming atrofida odam o'lib ketishi mumkin yana bu kasalnikki o'lib ketish nisbati agarcha yuqumli zukamdn o'ttiz seksiyasi yuqori bo'lsinu lekin yuqumliondaqba tarqilishi natayin shunday bo'lgan vaqtida bu kasal bilan o'lib ketganlarninki soni yuqumli zukam sababidan har er qishda o'lib ketganlarnin sonidan aloydi bak jiq farqilinib ketmaslikka mumkin bu meninki ko'zqarashim ham kelgusi bu kasalliknig taraqqiyotiga nisbatan umidim yuqrdikisi mening faqat shu bir ishki oy ichidagi kuzatganlarimga asosan chiqarilgan yakun va meniki bu kasalni taraqqiyotiga bo'lgan bir orzuyim albatta uninki reallikda qandoq bo'lishi ya'na nurg'illa'an o'xshamgan omillar bilan munosabatlak birinchidan bu shu davlat darajada ya'ni hokimiyat darajada hokimiyat bu kasalga nisbatan choqim unumlik e, bir e, tadbir ilib e, berishi kerak e, Ана дейінкен кән аммы нұқтысын айтқа уақытыда әр біріміз мұ бі, uh, бұл бі кесәлгіні сіпіттен етерлік uh, етібар беріп, өзімізіне қоғдайшыны білішіміз uh, керек. Әмді бұл кесәлдің қандақ сақылыншы тоғырысы да uh, мән бұрынқы лексиялырымды мұ ә, сөзләп өткен, азыр қарайдыған болсақ, мәйлі иштимай тарат болсын, мәйлі телевізор кізіс жорналады болсын, бұл tashvil qilinyattidu bu yerda man yana qayta ta'kidlab o'tsam birinchisi qo'l yuvish hammamiz bilgandigidek bu anaqa virus insonlarniki o'tilishi orqali atrofnigi muhitga tarab anan keyin biz uni bila bilmay tutib u mehnat qo'limiz bilan yuzimizni tutib

usullardan birisi anandan keyin mana shu kasalga gripda bo'lgan yoki shu virus bilan yuqumish ehtimoli bo'lgan odamlar mana shu nima qilgan vaqtida otilgan vaqtida sh uhirgan vaqtida cho'qim shu qog'oz bilan burnini ig'izini tutib olish kerak ya'ni bu bizniki o'tilishimizdan e, chiqqan virus atrofni e, bulg'ashdan saqlanishimiz kerak anandan keyin bu mehnat qo'limiz e, bilan qolaymiqan yuz ko'zlarimizni tutmaslik kerak anandan keyin aakeinshu uyniki e, tutqushlar bulamdi yoki bo'lmasa ochqoch e, kredit kart ulamdi yoki bo'lmasa kompyuterniki shu e, nimalar qo'limiz bilan tutadigan yoar ulai hammasini vaqti vaqtida tozalab turishimiz kerak chunki bu e, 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 narskraklarniki virus bilan yuqilish ehtimolligi e, yuqori anad keyin u orqali qo'limiz orqali qo'limiz yuzimiz orqili e, bu e, virusga yuqtirib o'lishimiz e, e, mumkin shuna e, bu narsalarni e, tozalab e, turishimiz kerak anankyin kasal bo'lib qolgan vaqtida yoki bu virus ilar yuqimib qolgan vaqtida bu virusniki kan tarqilishni saqlanishi ya'ni muhini boshqalarga yuqtirib qo'yishni saqlanish uchun u uyda qilishimiz kerak anand keyin odam ko'p yoyga bormasligimiz kerak endi bu kasal bo'lib qolganda uyda tur degan nın sebebi ni diğer vakti de yukarıda dedep ötkendi bu ə, virüs bile yukumlanmalarını ki 80% ni ki ahvali neyde yakşı yani alayda bir doktor görünüp ya ki balans yetişinin zorluğu yok bula yakşı armiyle yakşı nümkısa öyde yakşı armasa ə, biri başkalağı yukturup koş ihtimalını tüvallet kılı buldu. İkincisi, özlükten barbara sakip geçiş ihtimalı yukarı. Fakatla yukarı dep de 15%, 15 adamın ki resmi kişisel kişisel görünüp davalanış zörür. Ulan işte 5% adam yani 5 en köpü oğanda 9% adamların yana ahvolniki biroz ig'ir bo'ldiganligi rasmiy davolanish zorur bo'ldig'anligini yuqorida man deb o'tdim albatta bu o'xshamagan davlatlardiki ahvollar biroz fariqliq italiyada nisbtan ig'irkan boshqa davlatlarda biroz tuvan singapurda ikki yuz kesalning ichida aran 11 birisinik ahvoli biroz iyg'ir bo'lib, ya'ni iyg'ir bo'lish nisbati taxminan 5% persent ishkipirsan atrofida 2% atrofida oxşumağan dövlətlərdə ə, büraz, ə, ə, şuna, ə, ə, vaxtıda, ə, bir az fərqləq amda şunga kisa lobqa vaxtı da ya kim olsa bu virusla yuqulmuşlanda həm adamınki dərhal doktorğa verişi ajəsiz doktor doktorla telefonla danışdıqdan kən doktor, doktor, doktor onunğa yol göstərisi mümkün şunga hazır məş təşəp qilayotgan tashviqotlarda ko'pincha ahaldashu uyda turish e, ya'ni ish ishqilib bomaslik e, sirtqa e, berib boshqalarga yuqtirib qo'yishdan saqlanishni e, ko'p ko'praq tashviq e, qilinyaptidu anad keyin e, yuqumlish ehtimoli bo'lgan yoki kisal bo'lib qolgan odamlardan yiroq turish ya'ni odam e, jamoa e, ko'p to'plashgan zo'rlarga e, bog'maslik e, bu shu e, virusdan yuqumlihdi saqlanish айтты, айтты мойн болған ұсылла, бу тоғырсы да мән бұрымы сөзіліп өткен, азыр әмді бүтін дүнияны кі нұрғын тәшіқат бойымдырды ма, бұл жәтті кән көлемді тәшіқат іліп берілі баты да. Әмді юқарда, юқарда, Дәп өткен бұл кесәлгі нісіптен диқат қылышқа тегішілік ішіладың башқа, мән алайды тәкіліп o'tmoqchi bo'lgunim tөvandagi uch ish bo'lib birsi sog'lom ozuqlanish ya'ni o'ziqqilinish yaxshi bo'lish ikkinchisi chiniqish harakat qilish uchinchisi uxlash yaxshi uxlash bu bizningki badanimizningki immunit kuchini yuqori ko'tarishda nati mo'yin bo'lib agar bizningki immunit kuchimiz yaxshi bo'lib qolsa bu virusga yuqumlish ehtimolligimiz tuman bo'ladi bu virusga yuqumlangan taqdirdami kislimiz yig'ir bo'lmay vaqtida biz asl kelishimiz mumkin yuqorida deb o'tganligidek sakson prosent odamlarda bu virus yuqumlangandan keyin ularda olaydi kasal ahvoli bo'lmayogan bular cho'qim shu immunt kuchi yaxshi sog'lom kishilar shunga bu kasaldan bu virusdan saqlanish yoki virus bilan yuqumlangandan keyin tiz asli kelishimiz uchun cho'qim sağlam бәден bədən çinıqdırışı əhmiyyət verişimiz, анан dinkin yaxşı ұқылышымыз керек. Бұнда бұға вақтыда біздіңкі иммунит күшіміз үқұрлап, анан кен бұл вирустың сақылын алышымыз мүмкін. Тасады бе бұл вирусқа үқылын қаға вақтымызды мұ тіз әсілік келі алышымыз мүмкін. Бұл апмы ауаның ұсшығы әгішеп, sirtlarga chiqib quyoshga qoqilinish harakat qilish bizninki hu immunit kuchimizni yuqori ko'tarishda bu virusninki bu virus bilan yuqimishdin saqlanishda nata moyim nata chong ahamiyatga ega shunga mana shu tashviqotlarda deyilyotgan mshu virusdin qandaq saqlanish to'g'risidaki mashu pokizlik

bu jiddiylik andishilik e, bizninki uyqumizni qochirdi uyqimiz qochgan vaqtida yaxshi uxlayolmagan vaqtimizda immunt kuchimiz tovallaydi shunga e, shuning e, bilan e, virusga yuqumish ehtimolimizn yuqurlaydigan gap anankeyin virusa yuqumlangandan keyin asli kelishimizni osti bo'ludi e, kasalmi tiz taraqiqildi shunga sog'lom bo'lish uchun e, yolg'iz мушу вирустын сақылыны шыққа кереклік болған мушу тазлық ішілерге алай декат қылыштың башқа бұл үш қыл әхвалғымы алайды декат қысақ ә, біз чоқым бұл вабадың сақ саламет Ө, өтіп кетіміз әм мәйләнінке ә, ә, сағлам болушыны Аллахдың ә, ә, тілеймі ә, бүгін мушияғыча сөзләй аңылыңлаға рәхмәт agar bu leksiyani yaxshi ko'rgan bo'lsanglar yoki paylanish qimmati bor deb qaragan bo'lsanglar ko'plab tarqitib qo'yinglar tema ko'p insonlarimiz buni anglab foydalansin hammanlarga yana bir birim rahmat ko'rishguncha omon bo'linglar k ko'rishaylik xayr xosh